Xo'sh, Po'latov Mahmud, Rossiyani yomon taraflarini ayting, menga yaxshi deyishaveradilar aka, shuni ayting. Endi men aytaversam, menga aytasan, Amerikada o'tirasan, Amerika yomon tomonini ayt deydi, aytolmaysan deydi, qo'rqasan deydi. Men doim aytaman, Amerikani yomon tomonini butun dunyo aytyapti. Men aytguncha hamma eshitib bo'ladi, hamma yoqqa yozib bo'ladi. O'zini, Amerikani o'zini eng zo'r zo'r hamma jurnalistlari shunday ertalabdan boshlab ochib tashlaydida, hamma Rossiya uni ko'chirib olib, hamma yoqqa keyin tarqatib, mana shunaqa qiladi. Lekin Rossiyani gapirsam, nega Rossiyani gapirasiz deydi. Rossiya, Amerika bizni bosib olgani yo'q. Rossiya bosib olgan. Amerika 150 yil mustamlaka qilgan emas, Rossiya qildi. Amerika oltinlari toshib ketgan emas, Rossiya toshib ketdi. Amerika bizni paxta quliga aylantirgan emas, Rossiya aylantirdi. Bu sanaversangiz dunyoni narsa, ammo lekin ularni mafkurasi, ideologiyasi shundayki, hamma narsaga balogardon Amerika. Sabab bitta, Amerikaning ishi yo'q. Birov tanqid qiladimi, gapiradimi, boshqa qiladimi, ular bilan ishi yo'q. Natijada manimcha bu xato o'zi aslida Amerikaning eng katta xatosi. Har bitta gapirilgan gapga bular ham munosabatini bildirishi kerak. Ana shundagina odamlar tushunib oladi. Bular mayli so'z erkinligi, gapiraversin. Konstitutsiyamizda birinchi moddasi istagan odam istagan gapiradi, ular ham gapirsin deb qo'yadi. Shu bilan butun tuhmat ham hammasi Amerikaga kelaveradi. Natijada yomon. Ammo lekin qarasangiz, istagan odamga shunday ko'chaga chiqib green card'ni bering. Qani nima qiladi? Olmayman degan odam chiqsa, qoyil qolaman. Hamma kim bu Amerikani nomer bir dushman deb o'tirgan odamga ham shunday green card'ni bering, olib turib yugurib keladi. Mana shunaqada endi Rossiya endi mayli kim uchundir yaxshi bo'lishi mumkin, ammo o'zbeklar uchun emas. O'zbeklarni, millatni eng gullarini hammasini Rossiya yo'qotgan. Ne buyuklarimizni hammasini yo'qotgan. Zihniyatimizni zanglatib yuborgan.